Nima, man hammangni bitta bitta uyg'otishim kerakmi? Maktabga kech qolasan, tur, kuchay. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana shu yerda manga Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Ma, toza bo'ldi, kiy, tez tez bo'l. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qara, shohruxlikka o'xshadimmi? Ma, mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang qo'llariga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, ey, o'lasan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, Ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. Chop, ertaga olasan. Uydan nashatni olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita olib, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Assalomu alaykum, uzr, ozroq kuttirib qo'ydim. Ha, yaxshi keldingizmi? Voy, man yigitlar bilan qo'l berib ko'rishmayman. Ha, Man qancha kutishim kerak sizni? Boydan beri kutib turibman u. Normalni ko'rishgan, ey. Qichuv. Voy, Ha? mushuk bor ekan, man qo'rqaman hayvonlardan. O'zingni bosgin. Men hozir boshqa yoraman. Ey. Ma. Shuni tushiraveraymi? Hozir mana. Ha, shuni tushiravering. Aha. Normalni to'g'ri. Ey! Nima qilish kerak? Tolmamitga. Ey! Ol, ol, rasmga. Gul tergim kelyapti. E, boring, uyalmaysizmi? Tabiat qonuni endi. E, bo'ldi, gapirmang. 2000 beray, 2000 kirib chiqay. Ertalabdan beri 2000 dan 3 marta berdim, Shahlo. Ertalabdan beri ovqatlantirmay faqat suv olib berganingizga shunday bo'ladi-da. Beray 2000, boring. Boring, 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 boring. Ko'zingga qarab berdim, nima qilsam durtlab tasam. Bo'ldi, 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 urishmanglar, unaqa qilmanglar. Voy, qo'lingizni ishlab oldi. Ko'zingga qarab yur, bodringga los yigitimga aytaman, bitta urib jang chiqarib qo'y, tushundingmi? Shahlo, men urushmayman, senga durturgani yo'q, nima qilyapsan? Bitta suqni ajratib olaman. Ichga kompot aytaylik. Balandroq gapiravering. Odam ko'p ekanda xijolat bo'laman. Xijolat. O'yli odamlar qarayapti, ichiga qolmadi uni. Yo'q, yo'q, ichida bor buni hozir. Chiqar. Ana aytdim-ku. Molmi bu? Ey. Mana bu mashina ichi nechi pul ekan? Ha, nevaralaganmi xola? Qanaqa nevara? Qanaqa xola? Mana bu qiz bilan tengdoshman, ovsinim bo'ladi. Nimaga aytmayapsiz? Biz tengdoshmiz. Kelyapsan, moshining boshingdan qolsin. Yuring. Singlim, yordam bersangiz bo'lmaydimi? Onangiz qiynalib terib o'tiribdilar. Qanaqa onasi? Qanaqa onasi? Mani bolam bu emas, mani 2 yosh bolam bor kelyapsan. Gaping qursin, biz ovsin, biz eting. Biz ovsinmiz, tengdoshmiz. A, yoshingiz kattaga o'xshaykan-da. Nima, nima? Assalomu alaykum. Nima zakaz berasizlar? Bizga bitta muzdek kompot olib keling. Ammamlarga muzdeklik qilmaydimi? Issiq choy olib kelib beraymi yo? Qanaqa amma, qanaqa amma? Kal boshingga sani ovsin bo'lamiz, biz ovsin. Nima deydi? Eting ovsiniman deb. Ovsin, Bor, boshqa ofitsiant chaqir. Boshqa ofitsiant so'rabsizlar, nima buyurtma berasizlar? Bizga 1 kilo baliq olib keling. Xo'p bo'ladi, qizingizlarga nima bering? Qanaqa qizim? Bu ovsinim. Menga qara, hisobni olib kel. Turing ketamiz. Turing ketamiz bo'ldimi? Turing ketamiz. Voy, ovsin, kunimiz bugun shunaqa zo'r o'tdi. Shunaqa siz bilan maza qildim. Umuman maza qilganim yo'q sen bilan. Hamma bilan kelishib qo'yganingni bilib turibman. Parkdagilar bilan ham ustimdan kulgansizlar, birga kulgansizlar. Men hamma ikkinchi ko'zimga ko'rinma kerak bo'lsa, men hammadan tabiiy chiroyliman.